Mana bugungi bozorimizdagi atmosfera. Bugun bozor to'la, hamma chiqqan. Yangiliklar serob. Bozor 100% qishla начосный narsaga o'tib bo'ldi mana. Yangiliklarni обзор ini qilishni boshlaymiz. Bolajonlar uchun pijamalar tegi 30 ming so'm ekan. Velvetda mana 13 ming so'm ishtonchalar. Bular kashmirlar 9 ming so'm. Biz trenddagi velvetlar 22 ming so'm qildik pachkaga. Nachos. Nachos velvet ko'ylakchalar bor mana. Bozorga chiqmaydigan, bozorga mana bugun chiqib turibdi. Faqat заказ ga chiqadi bular. Narxi 15 ming so'm. Kashmir tepapaslar 47 ming so'm. Maktab yoshiga tushadi. Qizchalar uchun mana 15 ming so'mdan. Tepaliklar. Kashmir. Mana trikolar, nachos. Xitoy bilan birga bir ishlangan. Narxi 50 ming so'm. Hamma расцветка sidan bor. Bog'cha yoshiga tepapaslar 34 ming so'mdan. Kashmir. Rangi ham bor ekan. Kashmir тройка lar 37 ming so'mdan. Mana bu двойка 37 ming so'm. Bunisi ham 35 ming so'm, тройка, вышивка li. Kattalar uchun 52 dan 56 gacha 42 ming so'm kashmir. 58 56. Размер i 58 56 ekan. Ro'mol so'raganlar uchun ro'mollar bor turidan. Ayollar uchun pijama 65 ming so'm ekan. Ranglari bor. Akalar, opalar, men sizlarga yana qaytadan aytaman, bu bozor faqat biznesmenlar uchun, dono bozor emas. Bu bozorda faqat оптом pachka sotiladi. Объем chiqib ketadi bu bozordan. Shuning uchun arzon. Bu Xitoyniki deb bekorga aytmaymiz bu bozorda, chunki Xitoyda ham xuddi shunaqa narx. Narxlar просто bizga yetib kelguncha narxlar ikki barobarga qo'shilib ketadi. Bu bozor ham shu. Bu bozor birinchi qo'l bo'lganligi uchun shunaqa arzon. Xitoyda ham birinchi qo'ldan olsaling shunaqa arzon olasizlar. Lekin Xitoy bilan birga bir O'zbekistondagi bozor bu. Qizchalar uchun ko'ylakchalar. Mana do'konlar ham bor bu yerda. Sexlar, do'konlar hammasi shu yerda. Biznesmenlarimiz bozorga taklif qilamiz. Hammaga yaxshi kayfiyat. Tirs tirs layk bosishni unutmang.